fuqarolarimizdan kelgan savollar va ularga javoblar bilan tanishtirmoqchiman. Savol. Ishxonada birga ishlaydigan xodimimizda koronavirus aniqlandi. Men u bilan bir xonada ishlaganman. Men profilaktika uchun nima ish qilishim kerak? Avvalambor, siz o'zingizni yakkalashingiz kerak. Agarda sizda simptomlar kuzatilmasa, o'zingizni yakkalab, vitaminga boy oziqlarni qabul qilib, demak, mahalliy shifokorga bevosita murojaat qilib, ular nazoratda bo'lishingiz kerak. Keyingi savol. Men koronavirusga test topshirganda natija musbat chiqdi. Hozircha hech qanday simptomlar yo'q. Dastlabki simptomlar paydo bo'lganligini qanday bilaman? Demak, agar koronavirus yuqqandan keyin dastlabki simptomlarga keladigan bo'lsak, dastlabki simptomlar o'ta holsizlik, tana haroratini ko'tarilishi, bosh og'riq, ishtahani yo'qolishi kabi simptomlar kuzatilishi mumkin. Agar shunday simptomlar kuzatilgan bo'lsa, kuzatiladigan bo'lsa, albatta oila shifokoringizga murojaat qilishingiz kerak bo'ladi. Keyingi savol. Men Chilonzor tumanida yashayman. Ayolim homilador, yaqinda tug'ish kerak. Hozir hamma shifokorlar COVID-ga moslashtirilgan. Qayerga murojaat qilsam bo'ladi? Mana xabaringiz bor, Toshkent shahrida 16 ta ko'p tarmoqli klinikalar o'sha COVID-ga moslashtirilgan edi. Mana avvalambor shu tug'ruqxonalar va shunga o'xshagan ixtisoslashtirilgan shifoxonalar hammasi o'z faoliyatiga qaytyapti. Shuning uchun siz hududiy poliklinikangizga oila shifokorga murojaat qilib, u yerda hisobdan o'tib va o'zingiz joylashgan hududiy o'sha tuman tug'ruqxonasiga murojaat qilishingiz mumkin. Keyingi savol. Hozir COVID bo'yicha qabul qiladigan shifoxonalarda bo'sh o'rinlar yo'q deb eshitdim. Shu haqda ma'lumot bersangiz. Shuni ta'kidlab o'tishim kerakki, 10 kuncha oldin albatta shifoxonalarda kasallar soni ko'p bo'lganligi uchun ko'p fuqarolarimiz o'zlari bevosita tushkunlikka tushib, shifoxonalarni o'sha koyka o'rinlarida bemorlar ko'p edi. Bugungi kunda shuni ta'kidlab o'tishim kerakki, barcha COVID bilan shug'ullanadigan shifoxonalarda bo'sh o'rinlar mavjud. Bu bo'sh o'rinlar borligi uchun bevosita davolash uchun tahlikaga tushmasdan murojaat qilishingiz mumkin. Keyingi savol. Koronavirus pnevmoniyasidan tuzaldik va kasalxonadan uyga ruxsat berishdi. Hozir holsizlik bor. Endilikda qanday parvarishlar qilishimiz kerak va asoratlar bo'lmasligi uchun nima ishlar qilishimiz kerak? Avvalambor siz oilaviy shifokor nazoratida bo'lishingiz kerak. Birinchi dastlab, undan keyingi asosiy qiladigan ishingiz, demak, nafas mashqlarini o'z vaqtida muntazam bajarishingiz kerak. Xonani demak, tez-tez shamollatib turishingiz kerak va vitaminga boy oziq-ovqatlarni qabul qilib turishingiz kerak. Keyingi savol. Oilamizda bir kishida koronavirus aniqlandi. Uyda qolganlar test topshirishi kerakmi? Test natijasi qanchada chiqadi? Bugungi kunda agarda siz test topshirmoqchi bo'lsangiz, hududiy sanitar epidemiologik osoyishtalik markazi o'sha tuman bo'limiga murojaat qilishingiz kerak. Bugungi kunda agar test topshirsangiz, test 1 yoki 2 kun ichida chiqadi. Ungacha agar simptomlar kuzatilmasa, siz o'zingizni uyda yakkalashingiz kerak. Keyingi savol. Menda yengil holsizlik bor. Uyda ingalyatsiya qilsam bo'ladimi? Mana shuni ta'kidlab o'tishim kerakki, umuman keyingi paytda uyda har xil o'zi yoki bemorlarni yoki o'sha shifokorlarning tavsiyasi bilan har xil davo muolajalarini oladigan bemorlarning ahvoli og'irlashishi kuzatilyapti. Bularning orasida albatta uyda o'z boshimchalik qilib ingalyatsiya qabul qilish ham bor. Shuning uchun uyda o'zingiz mustaqil ravishda ingalyatsiya qabul qilishingiz tavsiya qilinmaydi. Chunki bugungi kunda COVID-ni davolash va profilaktika uchun belgilangan algoritmlarda ingalyatsiya davo choralari yo'q. Agar ingalyatsiya davo choralari buyursa ham, bu shifoxonada shifokor nazorat ostida kasallikni simptomlariga qarab buyurilishi mumkin. Keyingi savol. Pnevmoniya bilan kasallangan bemorni kasalxonadan chiqqanidan keyin u yotgan uydagi havoni ifloslanishi sog'ayishiga ta'sir qiladimi? Albatta ta'sir qiladi. Bugungi kunda mana juda ko'p shu narsani ta'kidlayapmiz. Mana havo issiq, havoda demak changlar bor. Bemor yotgan uyni har 3 soatda demak yengil shamollatib, uni havosini yangilab turish albatta faqat foydadan xoli bo'lmaydi. Keyingi savol.
Nafas alış kıyınlaşsa, uyda kaysi kislorod aparatından faydalansak bo'ladi. Mana yana bugün kunda bemorlarimiz orasida uchraydigan eng katta bir fuqarolarimiz orasida uchraydigan xatoliklardan bittasi bu uyda mustaqil ravishda kislorod va kislorod aparatlaridan foydalanish. Shuning uchun uyda mustaqil ravishda uy sharoitida kislorodni chiqazib beradigan kislorod oksigenatorlari yoki bo'lmasa o'sha boshqa aparatlardan bevosita kislorodtan foydalanish tavsiya qilinmaydi. Sababi kislorodni foydalanish uchun shifokor nazoratida va shifokorni o'zini tavsiyasi asosida bo'lish kerak. Mana qonni kislorod bilan to'yinganligini aniqlaydigan o'sha pulsoksimetr degan apparat bor. Shu pulsoksimetrda demak periferik qondagi kislorodni qonga to'yinganligini aniqlab, undan keyin u buyuriladi. Shuning uchun mana shu narsani uyda tavsiya qilishga ruxsat berilmaydi. Endi bugungi kunda aholimiz o'rtasida mana shu koronavirus epidemiyasining tarqalishi va kasalliklarning holati bo'yicha aholi o'rtasida juda ko'p tushkunlikka tushish, panik holatlar kuzatilyapti. Shuning uchun bugungi kunda ushbu fuqarolarimizga tavsiya berish masalasida maqsadida men hamkasbimni taklif qilaman. Rahmat. Assalomu alaykum. Hurmatli yurtdoshlar, bugungi mavzuimiz psixosomatik ko'rinishlar, vohma, qo'rquv. Oxirgi payt mana men nevrolog bo'lib ishlayapman. Kasallik ko'payib ketdi, juda ham vohmali, stress holatida kelishadi, yuragim urib ketyapti, vohma bo'lyapman, nafasim siqyapti. Nimaga bu holat ko'payib ketdi? Endi albatta stress bo'lish kerak. Stress mana yangi kasallik paydo bo'ldi. COVID dedik, no dunyo 65-chi yildan beri koronaviruslar bilan uchrashib yuribdi, organizmimiz bularni taniydi. Bu koronavirus sal og'irroq keldi, pandemiya qilib, hamma yo vohma bo'ldi, nima uchun? Bu vohma bo'ldi, chunki bizga bu virusni unchalik qanaqa organizmda qanaqa faoliyat ko'rsatadi bilmay qoldik 19-chi yilda noyabr dekabrda. Hozirgi kunda mana 8-9 почти 1 yil o'tyapti. Dunyodagi hamma resurslar mana shu kasallik bilan kurashishga ishlayapti. Xavotirga o'rin yo'q. 80-85% dunyodagi aholi yengil formasida kasallanib o'tadi. 5-10-15% sal og'irroq kechishi mumkin. Agarda biz tavsiyalarga inobat olib, uyda o'z boshimcha har xil suyuqliklar quyib yurmasak, unda albatta og'ir formasiga aylanmasdan yengil formasida o'tib ketishi mumkin kasallik. Endi nevrologiyaga kelganimizda vohmaga bitta olimimiz hamma mana butun dunyoda ham bu taniqli olim Abu Ali ibn Sino bitta eksperiment qo'ygan edilar. Eksperiment, tajriba deymiz. Shu tajribada ikkita qafasga kichkinti bir qo'zichoqlarni qo'yganlar. Ikkalovi bir xil bo'lgan tug'ilgandi. Vazmini ham, uni sharoiti ham, berayotgan oziqasi ham. Lekin bitta ajratiladigan holat bo'lgan, birinchi qafasdagi bizani qo'zichog'imiz chiroyli manzaraga qarab o'tirgan. Yashagan shunaq qilib. Ikkinchi qo'zichog'imiz bo'rini qafasiga qarab turgan. Nima deb o'ylaysizlar? Birinchi qo'zichog'imiz semirib, chiroyli qo'yga aylangan. Ikkinchi qo'zichog'imiz ozg'in, kasalvon bo'lib turgan. Shunda olimimiz aytganlar, vohmani o'zi yarim kasallik, xotirjamlik yarim sog'liqdir. Sabr esa shifoning boshlanishidir. Bu bilan nima demoqchi bo'lganlar? Agarda biz xotirjam bo'lib mana kasallangan bo'lsa ham odam vohmasiz murojaat qilib kerakli organlarga
poliklinikasiga birinchi navbatda. O'tdan boshqa ixtisosli markazlarga yuborilsa, bemor tezroq tuzalib ketadi. İkinci eksperiment etmoqchiman sizlarga. Bitta psixologimiz bor dunyoda juda taniqli odam, Michael Viktor Frankl. Bular professorlar, katta olimlar, ko'p kitoblar yozganlar. Bu odam urush paytida tushganlar konslagerga. Konslagerda nazorat qilganlar. Endi psixolog bo'lganlar, professionalizm baribir ham любой joyda konslager bo'ladimi, boshqa joymi, har doim ustun oladi. Nazorat qilsalar, mana jismoniy baquvvat yigitlar konslagerga tushib o'lib ketishgan. Ruham boy, ruham baquvvat. O'zi oriqqina bo'lsa ham, ular chidab shu qiyinchilikdan yengib o'tishgan. Endi tasavvur qilinglar, konslager bu yerda pechkalar odamlarni yoqadigan, bu yerda ovqat yo'q, bir burda nonni kuniga berishadi yoki bir pela suvi bilan. O'shaning uchun aytmoqchiman sizlarga, agarda vohimaga tushmasanglar, tez organizm o'zi kurashib bizga yordam berib turadi. Nima qilishingiz kerak? Hammada savol, nima qilishim kerak? Albatta, kasal bo'lmagan insonlar jismoniy tarbiya bilan shug'ullanish kerak. Bunga hamma aytadi, mana stadionlar yopu, o't yopu, hammada karantin. Mana chiqinglar, balkon bo'lsa, domda tursanglar balkon, hovlida yashasanglar hovliga. Jismoniy tarbiya oddiy, mana bog'cha bolalari ham biladigan. Yelkalaringizni qimillatinglar, chuqur-chuqur nafas olinglar-da chiqasizlar shu havoni. Jismoniy tarbiya ruhga ruhni boyitadi. Jismoniy tarbiya sizlarni nastroyeniyalarni yaxshilab beradi. Keyin har xil kerak-kerak emas gaplar bilan mana qo'shinim etdi, mana bunaqa bo'pti, to'rtta gap qo'shib mana bu qo'shinim mana bunaqa dedilar, unaqa bo'lib qoldi deb yurish kerak emas. Sizlar kitob o'qinglar. Kitob mana kanallarda juda men nima qilaman, endi o'zimni tajribamda oldin SSSRda olingan kinokomediyalar bor. Televideniyada ularni har kuni mana ko'rsatishyapti. Ko'rib, eslab o'g'il qizlaringizlarning to'ylarini, navaralarining to'ylarini mana videoga olinadi. Chang bosib antda yotmasin deya chiqasizlar, ko'ringlar o'shani, yaxshi narsalarni eslanglar. Chiroyli mana kimdir to'qiydi, kimdir qanaqadir rassomlikni biladi, o'shani chizib o'tiringlar. Miyinglar boshqa narsa bilan, chiroyli narsalar bilan band bo'lish kerak. O'shanda vohimaga o'rin qolmaydi. Agarda vohima baribir ham bo'lsa, endi bizga bog'liq narsa emas bu. Neyro mediatorlar bor miyada, qanaqadir vegetativ asab sistemasi, asab tizimi buzilishi mumkin. Unda sizlar o'zingizlarni poliklinikaga, nevropatologga, nevrologga murojaat qilsanglar, nevrolog nazoratida kerakli tinchlantiruvchi dorilarni iste'mol qilishingiz mumkin uje vrach tavsiyasi bilan. Uyda nima qilishingiz mumkin? Yana tinchlantiradigan choylar. Mana mehrgiyoq, har xil ko'k, zelenoy apteka deymiz. Bor tinchlantiradigan o'tlar. Olib o'sha pion, pustirnik o'tlarini damlab, ozgina tinchlanib, bolalaringizni duo qilib, chiroyli o'tirsangiz, o'shanda asab tizimi ham xotirjam bo'ladi. Qanaqadir muammolar bo'lsa, muammolarga yengilroq qaranglar. Yoriq tomonini topishga harakat qilinglar. O'shandaki vohimaga o'rin bo'lmaydi. Rahmat.